Assalomu alaykum aziz opa singillarim, universal oshxonaga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan ajoyib mazali quymoqli salat tayyorlaymiz. Birinchi 3 yoki 4 dona tuxumni ozgina tuz solib, yaxshilab bir xil bo'lguncha aralashtirib olamiz. Tovamizni olovga qo'yib, ozgina yog' qo'yamiz. Nomiga yog' bo'lsa bo'ladi. Tuxumdan solib, quymoq shaklida yoyib olamiz. Hamma yog'i bir xil yoyilgandan keyin bu tomonini o'g'irib, ikkita tomonini ham tez-tez pishirib olamiz. To'rtta yoki 5ta quymoqli bilinchli chiqadi, tuxumli. Chekkalardan olib, bir pasta tez-tez pishadi. Sovigandan keyin taxtachamizga qo'yib, to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz. Qaynatilgan go'sht, go'shimizni ham pare-pare qilib to'g'rab olamiz. Go'shti bir kun oldin qaynatib, xaladelnikda saqlasangiz, xuddi shunaqa tekis, chiroyli bo'lib kesiladi. 2ta yoki 3ta bodring buni ham pare qilib to'g'rab olamiz. Ozginagina sir, yana ham mazali bo'lishi uchun. Buni ham to'rtburchak shaklda to'g'raymiz. Salat bargi yoki iceberg barglardan foydalanishimiz mumkin. Buni ham kichik-kichik kubik shaklda to'g'raymiz. Endi hamma to'g'rab olgan mahsulotlarimizni aralashtirish uchun idishimizga solib olamiz. Tuxum, go'sht, bodring. To'g'ralgan sir hamda salat barglari. Endi ustiga yarim bonka jo'xori, mayonez. Mayonez xohishga qarab kam, ko'p solishingiz mumkin. Yaxshilab aralashtiramiz. Qoshiqda aralashtirsangiz tezroq aralashar ekan. Vilkada aralashtira olmadim, shuning uchun qoshiqda aralashtirdim. Osongina tez tayyor bo'ladigan salatimiz tayyor bo'ldi. Juda ham mazasi antiqa. Sizlar ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Likopchamizga solganimizdan keyin ozgina sirni pishloqqa, ya'ni qirg'ichdan chiqarib olamiz mayda tishidan. Salatimiz yana ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Yoqimli ishtaha hammangizga tayyorlab ko'ringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.